Nimaga bizni ko'zimizdan yosh oqmaydi namozlarimizda turganimizda? Hech o'ylab ko'rganmisizlar? Biz ham ana shu sahobalar o'qigan suralarni o'qiyapmiz. Biz ham ular o'qigan namoz o'sha rakatni o'qiyapmiz. Nimaga bizni ko'zimizdan yosh kelmayapti? O'ylab ko'rganmisizlar? Hajga borgan, umraga borgan birodarlar ichimizda o'tiribdi. Yurtingizda yurganda yig'lamasdingiz. Namozga turganda boshqa, lekin Ka'bani birinchi marta ko'rganinglarda eslanglar-da. Yig'i kelganmi, yo'qmi? Boshqa dunyoga o'tib qolganmisizlar? Yoningizda kim turibdi ko'rmagansiz. Ho'ngaraga otib yig'layapsiz, birov eshitib qolsa hijolat bo'lmaydigan xayol ham qolmagan. Boshqa dunyoga kirib qolganmisizlar? Ana shu qalbning musafoligini bir shingili bo'ladi. Xohlarmidingiz ana shu holat doim sizda bo'lishini? Qalb musafo bo'lishini xohlarmidingiz? Xohlaysiz. Mana shu tasavvuf ilmi mana shu ihsonni nima ekanligini o'rgatadi.